İnsan bolası yengilip, yengilgeniga rozi bo'lib ketaverish uchun yaratilmagan. Odamzotni yanchib tashlash mumkin, lekin uni yengib bo'lmaydi. Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar. Bugungi xazinamsan kitob ko'rsatuvida yengilmas, 7 marta yiqilsa 8 marta turib, maqsadi yo'lida sobit qadam tashlashdan charchamagan Martin Eden haqida suhbatlashamiz. Jack London qalamiga mansub bu asarni tahlil qilish uchun studiyamizga Nilüfer Muminova'nı taklif etkenmiz. Assalamu aleyküm. Her bir kitobxonun edebiyotga olib kirgan bir kitabı, her adamın yaşaşını boşletken bir vakiyası bo'ladi. Siz bilen telefon orqali suhbatlashganimda Martin Edenni tahlil qilsak yaxshi bo'lardi. Jack Londonning bu asari shoirlar iborasi bilan aytganda sizning jismu figoningizga aylanishiga sabab nimada? Jack London ham Martin Eden hayoti davomida qanday vazifalarni bajargan bo'lsa, qanday mashaqqatlarni boshidan kechirgan bo'lsa va oxirida fojiali o'lim bilan yakun topishi ham xuddi Jack Londonni o'zini hayotidan olib yozilgan asar desak bo'ladi. Albatta, dunyoda asarlar juda ham ko'p. Yozuvchilar ham ko'p, shoirlar ham ko'p, lekin har bitta insonni, kitobni sevadigan insonni yaxshi ko'rgan asari bo'ladi. Shu jumladan men ham Jack Londonda Martin Eden asarini har safar yutoqib, chanqab, tashnalik bilan o'qiyman. Chunki mana shu asardagi Martin Eden shu badiiy qahramoni o'sha men uchun iroda timsoli, matonat timsoli, sabr toqat timsoli bo'lib xizmat qiladi. Men bu asarni o'sha Andijon davlat universitetida o'qib yurgan kezlarimda o'qiganman. Bu asarni kuchliligi shundan iboratki, birinchi marotaba o'qiganingizda bu asardagi falsafani, uning mazmun mohiyatini terang anglab yetishingiz juda ham mushkul hisoblanadi. Mana hozir yoshim katta bo'lib, ancha yillar davomida tajribaga ega bo'lganligim sababli Martin Eden asarini yana bir karra qo'limga olib mutolaa qildim va mana shu asarni boshqa yangidan yangi qirralarini o'zim uchun kashf etdim. Albatta, hayotni o'lim bilan yakun topishi har qanday inson uchun fojiali holat hisoblanadi. Lekin meni nuqtai nazarim bo'yicha mana shu asardagi bitta badiiy qahramonlardan biri Brisedenni fikri bilan aytadigan bo'lsak, bu jamiyat emas, bu olomon. Agar shu jamiyatni ikir-chikirigacha agar tahlil qilib o'rganadigan bo'lsangiz, bunda faqat o'limgina sizga tasalli beradi xolos. Martin Eden ham o'sha umrini oxirida hayotda barcha rohat farog'atlarini, lazzatlarini totib bo'lgandan keyin yashashga umuman hojat qolmadi deya o'zini dengizga uloqtirgan. Meni fikri nuqtai nazarim bo'yicha bu eng to'g'ri xulosa edi. Chunki Martin Eden Rufga uylanib, bola chaqali bo'lib, jamiyatda to'la-to'kis hayot kechirganida balki asar shu darajada go'zallik kashf etmagan bo'lardi va ko'plab kitobxonlarni o'ziga jalb qila olmagan bo'lardi. Ayni davrda o'sha dunyoda hamma narsaga erishgan odamni ham o'limni eng oxirgi tasalli deb qabul qilishi men uchun insonni o'limni ustidan g'alaba qozonganligi bilan barobar deb baholayman. Shuning uchun mazkur asar meni eng sevimli asarim hisoblanadi va buni men takrorlashdan hech qachon charchamayman. Dunyoni go'zallik qutqaradi deb aytgan ham yozuvchidir. Go'zallik, nafosat, latofat so'zlari tildan chiqishi bilanoq eng avvalo ko'z oldimizga ayol keladi. Oddiy dengizchi yigitning hayot uchun kurashishida, kurashganda ham mashaqqat bilan jamiyatda o'z o'rnini topishiga ham aynan go'zallik undadi. Ayol latofati, yana ham to'g'riroq aytsak, sevgi shunchalar qudratlimi? Endi go'zallik umumiy tushuncha, lekin ayol go'zalligi bu xususiy tushuncha hisoblanadi. Endi
ayol güzeldir ki, ayol latofatlidir ki, dünyada sevgi ve muhabbet degan tushunchalar bor ki, bu dünyada asarlar bitiladi, kashfiyotlar qilinadi, qo'shiqlar yaraladi. Shuning uchun ham Martin Edenni romanini o'qiganingizda, Martinni bu hayotda harakatlantirayotgan kuch faqat sevgi hisoblanadi. Ya'ni uni ruhga bo'lgan muhabbati beg'ubor, betama, beg'ara sevgi hisoblanadi. Ruhni muhabbatiga, ruhni sevgisiga erishish uchun Martin o'sha dunyodagi qiyinchiliklardan, mashaqqatlardan hech qachon cho'chimaydi. Ruh istaganidek o'sha jamiyatda o'zini munosib o'rnini, munosib mavqeyini topish uchun umr bo'yi harakat qiladi va buning uchun o'sha kerak bo'lsa, Ruf aytgandek, o'rta maktabga imtihon topshiradi, hattoki grammatikani o'rganadi, fizika, matematika, trigonometriya kabi nimalarni ham, fanlarni ham o'zlashtirishga, mustaqil o'zlashtirishga harakat qiladi. Albatta, har bitta insonning hayotida sevgi, muhabbat muhim o'rin tutadi, chunki bu yurak bilan bog'liq tushunchada. Inson ming aqlga buyruq berib, bu inson senga to'g'ri kelmaydi, sen bilan buni mavqei bir xil emas deb ming marotaba ta'kidlaganingizda ham yurak lekin men uni sevaman degan so'zlarni takrorlayveradi. Shuning uchun Martin Eden faqatgina bu dunyoda bir martabaga erish uchun, lavozimga erish uchun yoki mashhurlikka erish uchun shunchaki harakat qilmagan. Faqatgina ruhni muhabbatiga, ruhni sevgisiga erishish uchun, unga uylanish uchun nima deydi, butun kuch-qudratini, shijoatini, g'ayratini bag'ishlagan va u yo'lda, bu muhabbatni yo'lida u juda ham yuksak marralarda egallagan, lekin holbuki Ruf obrazi garchan juda ham chiroyli qilib tasvirlangan bo'lsa ham Martin Edenga munosib ko'ra olmayman. Nimaga deganda, Martin dunyoni boricha qabul qiladi. Ruf esa kiborlar jamiyatiga mansub bo'lganligi uchun o'sha kiborlar jamiyatining prinsiplari, tartib-qoidalari, tamoyillari bu qizning ustidan hukmronligini albatta o'tkizgan. Shuning uchun mana shu jamiyatda qo'ygan chegarasidan u hech qachon kesib o'ta olmagan. Shuning uchun ham Martin Eden o'sha asarni yozayotganda, hikoyalar, she'rlar yozayotganda Ruf uni jon qulog'i bilan tinglaydi. Lekin Martin Eden nima uchun yozuvchi bo'lmoqchi ekanligini to'liq anglab yeta olmagan. Bu asarda Brissenden degan menga yoqadigan juda ham chiroyli obraz bor. Shu obraz aytadiki, shu Martin Edenni yozuvchilik mahoratiga baho berib, siz umuman maqolalaringizni, badiiy asarlaringizni jurnallarda chop etmang. Go'zallikni faqat go'zallik bo'lgani uchun hurmat qiling. Go'zallikni unaqa havoga sovurmang degan gaplarni bildiradi. Bu ma'lum ma'noda, qaysidir ma'noda Brissenden haq deb o'ylayman. Chunki nima desam bo'lar ekan, go'zallik jurnallarda chop etilgani bilan yoki birorta nashriyot tomonidan chop etilgan bilan u go'zalligi ortib qolmaydi. Go'zallik, asl go'zallik go'zalligicha qolaveradi. Saligina muvaffaqiyatsizlik ruhiyatni, umidni sindiradi ko'pchilik odamlarni. Garchi Martin Edenning yozgan yuzlab hikoyalariga tahririyatlardan rad javobi kelgan bo'lsa-da, u baribir bir kuni maqsadga erishish uchun yozaverdi. Bu yerda Rufga bo'lgan muhabbatini bir chetga olib qo'yaylik. Martinni yana qanday kuch uni tinmay o'z ustida ishlashga ruhlantirardi? Endi ko'plab adabiyotshunoslar, tanqidchilar bu asarni matonat haqidagi asar deb nomlashadi. Siz to'g'ri fikr bildiryapsiz. Odam faqat sevgan bilan bu dunyoda o'sha oldiga qo'yilgan to'siqlarni yengib o'ta olmaydi. Unda o'sha o'ziga yarasha matonat, iroda, buyuk qalb sohibi bo'lgan taqdirdagina mana shu mashaqqatlarni yengib o'tish oson kechadi.
Va shu qatorda shunga e'tibor qaratishingizni so'rardimki, bekorga Martin Eden asarida Martin Eden dengichi sifatida tasvirlanmagan. Chunki dengichilar odatda uzoq safarlarga chiqishadi. O'sha paytda bo'ron va to'fonlar, talofotlar, dovullar bo'ladi. Lekin dengichilar mana shu tabiiy ofatlarga, tabiatni injiqliklariga mardonavor qarshi chiqadilar va eson-omon o'zlarini manzillariga, uylariga qaytib keladilar. Qaysidir ma'noda o'sha Martin Edenni dengichi sifatida tasvirlanganligi ham o'sha hayotda uni oldida kelib chiqqan to'siqlarni yengishiga katta yordam bergan deb hisoblay olaman. Shu Martin Edenni haqiqatda juda ko'p jurnallarga, oxirgi chaqasigacha, oxirgi tiyinigacha marka sotib olib jurnallarga qayta-qayta jo'natgan paytlari bo'lgan. Hattoki bitta asarga 22 marta shu asarni jo'natgan paytlari bo'lgan. Buning uchun odam juda katta matonat egasi bo'lish kerak. Katta iroda sohibi bo'lish kerak. Chunki agar oddiy odam bo'ladigan bo'lsa, u agar matonat sohibi bo'lmasa, nima desam bo'lar ekan, qo'lini ko'taradi. Siz nazaringizda mana Nilufar opa Martin Eden barcha narsalarini garovga qo'yib bo'lgan bo'ladimi? Kostyumini ham, paltosini ham, velosipedini ham, hamma narsalarni garovga qo'yib, hattoki baqqoldan, qassobdan, novvoydan ham qarz bo'lib ketadi. Shunda oxirida kasal bilan bo'lib qolgandan keyin Ruf uni holidan xabar olgani keladi. Xabar olishdan sal oldinroq o'sha o'ziga kelganda hali Mariya aytadiki, qizi kelib o'qib berganda, hali kelgan xatlari, tahririyatlardan kelgan xatlarni o'qiyotganda bitta narsaga o'sha sizga mana asaringiz o'tdi, sizga 40 dollar. Agarda mana shu joyda Ruf sal oldinroq kelganida Martin yozuvchilikdan butunlay voz kechib Rufni yetaklagan yo'lga yurishi mumkinmidi? Yo'q, hech qachon. Har bitta asar umuman insonni nimagadir chorlaydi. Nimagadir chaqiradi-da, bu Martin Eden asarini bunaqa yutoqib, bunaqa tashnali bilan o'qishimizga sabab uni boshqalardan farq qilganligi, uni noodatiy shaxs ekanligida, u jamiyatdagi boshqa shaxslardan o'sha bir maqsad yo'lida haligi nima deydi, hech qachon to'xtamasligi, faqat o'zini fikrida sobit turishi, o'zini dunyoqarashiga, o'zini prinsiplariga ega bo'lganligi bilan biz uchun ehtiromga loyiqda. Shuning uchun u pul 40 dollar Ruf kelganidan oldin keladimi, yo Ruf kelib ketgandan keyin keladimi, buni Martin Eden uchun ahamiyati yo'q edi. U yozuvchilikda o'zini sinab ko'rmoqchi bo'lgan va mana shu haligi sinovdan juda muvaffaqiyatli o'tgan. U o'sha umrini oxirigacha mana shu asarlarini jurnalda chop etsam, men katta muvaffaqiyatga erishaman deb o'ylagan, lekin bu muvaffaqiyatlar uni bir kun kelib tanazzulga, o'limga sari yetaklashidan u bexabar edi. Asardagi asosiy mavzuga o'tsak, Ruf uning uchun ushalmas orzu edi. Lekin bu niyatiga ham asta-sekin, juda sekin erishdi. Rufning muhabbatini qozondi. O'z tili bilan aytganda, go'zallik unga tobe bo'ldi. Martinning muhabbatidagi muvaffaqiyati sababini notanish o'yinni o'ynashda hech qachon birinchi bo'lib yurmang degan qoidaga amal qilganligida deb baholash mumkinmi? Endi baholash mumkin yoki mumkin emasligini bilmayman-u, lekin bu prinsipda albatta anchayin jon bor. Chunki odam o'sha o'yinga kirib kelayotganda o'sha o'yinning qoidalari, nima deydi, imtiyozlari, tamoyillari to'g'risida tasavvurga ega bo'lmagan bo'ladi. Balki siz aytgan fikrda ham jon bordir. U birinchi bo'lib Ruf aytgan mavqeyiga erishib turib, keyin Rufga sevgidan so'z ochmoqchi bo'ladi. Lekin muayyan bir maqsadga erishgandan keyin, yozuvchilik shu maqomiga erishgandan keyin Rufni o'zini akasi Norman bilan kelgani holda, men bitta o'zim sizni oldingizga keldim. Meni bu harakatimdan, sizni oldingizga yashirincha kelganimdan meni oila a'zolarimni umuman xabari yo'q edi degan fikriga zid o'laroq o'sha akasi Normanni ko'rib qolgandan keyin
qandaydir Martin Edenda yuragida bo'shliq paydo bo'ladi. Chunki Ruf yolg'on gapirgandi unga. Rufning gaplariga endi ishonmoqchi bo'lgan paytda Ruf yolg'on gapirib, o'sha Martin Edenda yuragida bo'shliqni paydo qiladi. Agar ahamiyat bergan bo'lsangiz, Martin Eden romani birinchi bo'lib o'sha Artur ismli Rufta akasini Martin Eden qutqarib, shu valiga yigitlarni qo'lidan qutqarib, o'sha Ruflarning oilasiga kirib kelgan paytdan boshlanadi. O'sha yerda odamga alam qiladigan bitta narsa borki, Artur bu yerda Martin Edenda shunchaki uni qutqarib qolgan qahramon sifatida emas, balki sizlarga yovvoyi bir odamni ko'rsatib qo'yaman degan fikrda uni yetalab kelganidi. Menimcha bu insoniylik, odamiylik haligi qoidalarga mutlaqo zid bo'lgan narsa. Endi boshida Muzlar oilasi Martin Edenni qabul qilmaganiga sabab o'sha paytda Martin Eden jamiyatda hech qanday mavqega ega bo'lmagan, 21 ga kirgan, shu besonaqay gaplar grammatikaga umuman to'g'ri kelmaydigan, jamiyatda hech qanaqa bir mavqei, lavozimi, mansabi bo'lmagan oddiygina bir yigitcha edi. Lekin kunlar kelib, uni butun dunyo tan olgandan keyin, ya'ni Amerika jurnallari, Fransiya, Angliyadagi jurnallar uni asarlarini chop etishni boshlagandan keyin, Martin Edenni banklarda pullari paydo bo'lgandan keyin, uni har qanday mansabdor shaxslar uyiga taklif qilgandan keyin, albatta bu fikrlar Murzlarda oilasiga ham o'zini ta'sirini ko'rsatmasdan qolmaydi, lekin odamda xamiliyonligi, odamda buqalamonligi, odamda mavqeiga qarab, lavozimga qarab fikrini o'zgartirishi har qanday odamni nima deydi, jumrushga soladi. Martin Eden dastlabki yozganlarini shunchaki Rufga, ya'ni o'zi orzu qilgan go'zallikni maftun etish uchun yozardi. Keyinchalik u birdan o'yladiki, yo'q, u jahonning ko'zi, quloqi va qalbi bo'lgan odamlardan biri bo'lishga ahd qildi. Bu maqsadiga ham erishdi. Faylasuflar aytadiki, insonning hech qachon asosiy maqsadi bo'lmasligi kerak. Har qanday maqsad erishilgandan keyin o'z qiymatini yo'qotadi va aslida shuncha harakatga arzimasligi ma'lum bo'ladi. Martin Edenning xatosi bu yerda nimada edi? Bu savolga javob berish uchun juda ham keng tahlil qilish kerak deb o'ylayman. Har bitta odamda oldida 3 ta yo'l turadi. Martin Eden ham o'sha yo'llardan birini tanladi, lekin u tanlagan yo'l oxiri o'lim bilan yakun topdi. Siz to'g'ri aytdingiz. U dastlab o'sha hayotda ma'nosini, mohiyatini faqatgina sevgi bilan bog'lagan bo'lsa, keyinchalik u fikrini o'zgartirdi. Nima uchun? Chunki Ruhni unga bo'lgan muhabbati Martinni Ruhga bo'lgan muhabbati bilan barobar emasdi. Chunki Rufda unga bo'lgan muhabbati o'sha jamiyat o'rnatgan parametrlarga mos kelgandagina uzilgan rishtalarni tiklamoqchi bo'ldi. Endi odam ma'lum bir mansabga erishgandan keyin rishtalarni tiklamoqchi bo'lsa, oddiy odam bo'lsa, u sevgi rishtalari uziladigan bo'lsa, unday muhabbatni insonga mutlaqo keragi yo'q deb hisoblayman-da. Martinning hayot yo'li aslida uning Morzlar xonadonidagi ilk tashrifida o'z ifodasini topgan. U hashamatli uyni tomosha qilar ekan, devordagi moy bo'yoq bilan ishlangan surat e'tiborini tortadi. Suratda qudratli dengiz to'lqinlari sohildagi qoyaga urilib, parcha-parcha bo'layotgani tasvirlangan edi. Biz asarning oxirida ko'ramizki, Martin yana dengizga g'arq bo'ladi. Go'yoki yozuvchi bu bilan aslinga qaytasan degan g'oyani ilgari surayotganday bo'ladi. Bir tanqidchi aytgan ekan, agar sahnada miltiq turadigan bo'lsa, u miltiq albatta otilishi kerak deilgan. Bekarga roman o'sha Martin Edenni
Murzlar oilasi kirib kelganda devordagi suratga ahamiyat bergani bilan bog'liq bo'lsa kerak deb o'ylayman. Siz haqiqatda aytdingiz, u yerda menimcha kema tasvirlangan va kema qoyaga urilib parcha-parcha bo'lib ketgan. Bu qaysidir ma'noda Martin Edenni hayoti deb baholasa ham bo'ladi. U ham yolg'iz kema edi. U ham o'sha dengizda o'zi istagan manzilga suzib bormoqchi bo'lgan, lekin qaysidir ma'noda mana shu ko'zlagan manzilga yetib bora olmagan va oxir oqibatda o'sha dengizga o'zini cho'ktirish orqali nima deydi, bu hayotdan voz kechgan. Ya'ni bu o'sha kemani qoyalarga urilib parcha-parcha bo'lib ketgani, bu Martin Edenni hayotdan o'zini ixtiyori bilan voz kechib, o'sha o'limni yagona tasalli deb bilgani bilan bog'liqlik jihati bor deb o'ylayman. Oltinko'l tuman ma'muriy sud raisi lavozimida ishlagan paytimda o'sha viloyat sudi raisimiz butun sudyalarning o'rtasida inshoolar ko'rik tanlovini e'lon qilgan va mana shu inshoni yozish barobarida nafaqat Martin Eden romani, balki mana shu roman haqida yozilgan adabiy tanqidiy maqolalar bilan ham tanishishimga to'g'ri kelgan. Ya'ni men faqat o'zimni shaxsiy fikr mulohazalarim bilan chegaralanib qolmasdan, balki dunyo tanqidchilari, dunyo munaqqidlari nima qanday fikrda bu roman haqida degan ma'noda men o'sha mazkur asar haqidagi mulohazalarni o'rganishimga to'g'ri kelgan va to'g'ri fikr bildirdingiz. Martin Eden sindromi degan sindrom bor. Bu demak, inson dunyodagi hamma lazzatlardan, farog'atlarga erishib bo'lgandan keyin bu dunyodan qo'l siltashi, ya'ni hamma narsadan o'zini mosuvo qilishi, bu Martin Eden sindromi deyiladi. Meni hayotimda ham bunaqa sindromni belgilari juda ko'plab uchraydi, lekin inson asardan faqatgina o'ziga kerakli jihatlarini olish kerak. Bu degani hammamiz Martin Edenga o'xshab matonat sohibi emasmiz, kuchli iroda sohibi emasmiz va u kabi buyuk yozuvchi bo'lolmasdirmiz. Lekin mana shu matonat, mana shu iroda bizni hayotda yanada ilgarilashdi. O'sha hayotni yaxshi go'zalliklaridan, yaxshi rohat farog'atlaridan totishga sabab bo'ladi. Bu degani albatta Martin Edenga o'xshab bizi hayotimizni yakuni o'lim bilan topish kerak emas, balki mana shu Martin Edenni obrazi orqali hayot uchun kurashish yo'lida nima desam bo'lar ekan, asosiy motiv bo'lib xizmat qilish kerak-da. Sizni yaqindan bilganim, dastlab adabiyot yo'lida rant chekkaningiz ham ma'lum. Shuning uchun tomoshabinlarimizga o'zingizni yaqinroq tanishtirsangiz. Demak, men 1997-yili Andijon davlat universitetini, filologiya fakultetini, ya'ni o'zbek filologiyasi fakultetini tamomlaganman. Undan keyin Alisher Navoiy nomidagi til va adabiyot institutini aspiranturasiga o'qishga kirganman va mana shu aspiranturani tamomlaganimdan keyin 2002-yili filologiya fanlari nomzodi ilmiy darajasini olish uchun dissertatsiya yoqlaganman. Ilm boshqalar uchun qanaqa bilmadim-u, bu igna bilan quduq qazish bilan barobar. Mana shu 4 yillik aspiranturada o'qishim davomida men mana shu ilmni qanchalik mashaqqatli, qanchalik mehnatga boy ekanligini anglab yetganman. Va hozirda mana filologiya fanlari nomzodi ilmiy darajasini oldim. Mana shu mehnatlarim, mana shu mashaqqatlarim hozir ham menga yordam beradi. Ish faoliyatimni olib borishda, bolalarimga tarbiya berishda, odamlar bilan munosabatga kirishda, ularni qulfi dilini ochishimda adabiyot sohasi meni o'sha ilm yo'lida ketganligim juda ham katta yordam beradi. Men bundan juda ham xursandman. Men istardimki, O'zbekistonda ham ilm bilan shug'ullanadigan ayollarni qamrovi keng bo'lishini xohlardim. Mana yaqinda muhtaram prezidentimiz hattoki magistraturada o'qiydigan qizlarga o'sha kontrakt to'lovlarini o'zlari davlat tomonidan to'lab berilishi haqida gapirib o'tdilar. Bu degani bu nainki xotin-qizlarga bo'lgan e'tibor, Dilmurodjon. Bu ilmga bo'lgan e'tibor, bu ilm fanga bo'lgan e'tibor va jamiyat taraqqiyotiga bo'lgan e'tibor deb baholayman. Shuning uchun
ilm bilan shug'ullangan odam hech qachon xor bo'lmaydi. Sizdan mansabingizni, lavozimingizni, martabangizni tortib olishlari mumkin. Lekin sizning ilmiy darajangizni, ilmiy unvoningizni hech qaysi shaxs tortib ola olmaydi. Siz mana shu ilm bilan kuchlisiz, kitob o'qiganingiz bilan kuchlisiz. Endi mana shunday kuchga ega bo'lgan odam hayotda hech qachon qoqilmaydi. Mabodo yiqilgan taqdirda ham o'rnidan turishga kuch topa oladi. Nainki o'rnidan turishga kuch topa oladi, boshqalarga ham kuch bera oladi. Kitobni men o'zimni yagona do'stim deb bilaman, Dilmurodjon. Men odamlardan o'rganmagan narsalarimni mana shu kitoblarda o'qib o'rganganman. Asarda insondagi ikkita xususiyat haqida baralla gapiriladi. Bu birinchisi insonda insonga bo'lgan muhabbati va ikkinchisi matonat. Agar shu Martin Eden romanini o'qib chiqqandan keyin agar hayotingizda, shuuringizda, ongingizda o'zgarish bo'lmasa, men buni bunaqa jahon adabiyotidagi bestseller asarlar sirasiga kirmagan asar deb baholagan bo'lardim. Demak, Newtonni ikkinchi qonuni bor, agar jismga boshqa jism ta'sir qilmasa, u to'g'ri chiziqli tekis harakat qiladi deydi. Agar siz o'zingiz istayotgan narsani jamiyatdan ola olmas ekansiz, odamlardan ola olmas ekansiz, yagona ovunchoq bu kitob deb o'ylayman. Har bitta kitobxon bu asarni o'qisa hech qachon kam bo'lmaydi. Hayotning yo'llarida nima deydi, matonat bilan olg'a intilishdi, matonat bilan kurashdi. Martin Eden asari unga albatta o'rgatadi. Bu Xazinamsan kitob ko'rsatuvining navbatdagi soni edi. Yana sizlar bilan dunyoning eng sara asarlari tahlilida ko'rishguncha deb qolamiz. Salomat bo'linglar.